dizaynerskiy kvartiralar baribir oddiy kvartiralarga qaraganda juda ajralib turadi. Bitta sotuvdagi yangi obyektimizni bu ham dizaynerskiy proyektda bitgan. Ko'rayotganingizdek, stil minimalizm. Hamma joyda ortiqcha narsa yo'q. Ko'zni charchatadigan narsalar yo'q. Bu ko'rib turgan joyimiz, zalimiz 149 kvadratli kvartiramizi Shayxontohur tumani Huvaydo mahallasida, Huvaydo rezidensiyasida joylashgan. Zalni qisqa video obzori, bu yerda televizor ko'rib o'tiradigan divanni zona qilingan. Ya'ni etib o'tardik, ikkita zonaga bo'lsa bo'ladi deb. Mana divanni zona, o'zini stoli qo'yilgan bu yerda va televizorni ko'rib o'tiradigan joy. Bu yerda aksessuarlari ko'rayotganingizdek juda chiroyli yarashib turibdi. Bu yerga gullar qo'yilgan tuvaydi va shundoq bu yonida bo'lsa stol stul zona, ya'ni bu yerda stol stul o'sha mehmonlar kelsa stol stul qo'yib kutib oladigan joyi. Keyin bu yoqda ham o'zimizni bu tuvada gulli qo'yilgan ko'rayotganingizdek. Keyin bu zalimizni balkoni bor, kichkinagina. Balkondan videoni ko'rsatib o'taman. Bu yerda детская площадка, fontanlari mana yoqib qo'yilgan ko'rayotganingizdek, fontanlari bor va bu yerda sport trenajyorni ham qilib qo'yishgan. Bu yerda sport bilan shug'ullanish uchun 5-chi qavatda kvartiramiz, 5-chi qavatdan ko'rinishi. Zalimizni ko'rinishi. Hozir endi kiruvishdan boshlab men sizlarga video obzorini qilib beraman. Kiruvish vhodnoy eshigimizni kirishimizi bilan stroyni mebellari qilingan ko'rayotganingizdek, kak garderobga o'xshab qilingan. Bu yerda kirganda sразу kiyimlarni ilib qo'yish uchun joy, bu yerda domofon o'rnatilgan va bu yerda kirishimiz bilan mana shunaqa chiroyli mebellarimiz qo'yilgan. Bu mebellari uyimizda hamma mebel texnikasi qoladi bu kvartiramizda. Kameralarigacha qo'yilgan mana bu kvartiramizga ko'rayotganingizdek. Keyin mana shu yo'ligimizdan keyingi xonalarimizga o'tiladi. Bu yerda kirganimizda chap qo'limizda oshxona. Oshxonamizda ham ikkita zonaga bo'lingan. Kirganimizda o'ng qo'limizda ovqat tayyorlaydigan joyi bo'ldi. Bu yerda ham stroyni shkaflar qilingan. Bu yerda texnikalarimizni qo'yilgan ko'rayotganingizdek. Keyin bu yerda bemalol ovqat tayyorlab, shundoq o'zida ham mana masjidda zavtirik qilish uchun joylari qilingan, tashlab ketilgan, lekin undan tashqari bu yerda ovqatlanib oilaviy o'tiradigan joyi ham qilingan. Ya'ni oshxonamizda ham ko'rayotganingizdek ikkita zonaga bo'lingan. Bir yo'q taraf ovqatlanib o'tiradigan joy va bir yo'q tarafda ovqat tayyorlaydigan joyiga bo'lingan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu yerda bitta spalnamiz. Bu spalnamizning ham o'zini balkoni bor, ko'cha tarafga qaragan. Lustralar ilinib juda chiroyli bo'lib turibdi. Keyin obshiy sanuzelimiz joylashgan bu yerda. Bir tarafda mana bu yerda unitazimiz, kir yuvish mashinalari qo'yilgan va bu yerda vannali variantimiz bo'ldi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta bolalar uchun spalna, lekin bu hozircha kabinet qilib ishlatishyapti uy egalari. Lekin misol uchun olgan odamga bolalar uchun xona qilib ishlatsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ota-onalar uchun mo'ljallangan spalna. Bu spalnamizni o'zini ichida sanuzeli va garderobni xonasi bor. Bu yerda ham mana stroy mebellari qo'yilgan ko'rayotganingizdek. Va albatta remontni otseningiz qilib o'tib ketinglar. Qanaqa chiqqan? 1dan 10 gacha o'zingizlarni fikringizni yozib qoldiringlar. Ko'pchilik yani 1 yozayotganlar, 1 qo'yayotganlar, nimaga birligini ham yozib o'tib ketinglar. Kirganimizda sразу o'ng qo'limizda bitta mana kichkinagina garderobni qilingan, o'zini stroyni shkaflari bilan va shundoq yonida bo'lsa o'zini sanuzeli dushvayasi bilan. Bu novostroykamizni podezi qolgan novostroykalardan ajralib turadi. Hozir men sizlarga bitta o'zi podezlarni ko'rsatib o'tmaymiz, lekin bu novostroykamizni podezini bitta ko'rib baho berib o'tmasangiz bo'lmaydi.
Kvartiramiz ana shunda tashqari taraflarga ham kameralari qo'yilgan, ko'rayotganingizdek va bitta podezimizni ko'rib o'zingiz baho berib o'tinglar. Bu yerda oynali liftli qo'yilgan, ikkita o'zini pardasi bilan, ya'ni chiqayotganda, tushayotganda pardalari yopiladi. Tepalari oynali kupolli qilib qilingan, ko'rayotganingizdek liftlarimizning o'zini podsvetkasi bor va podezimizni o'zini ko'rinishi. Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Joyi egalarini telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni olasizlar.